Assalomu alaykum akalar. Sizlar YouTube'dagi Ahmadjon kanalini tomosha qilyapsizlar. Akalar, kimdir reklama xizmatlari bo'lsa, buni Ahmadjon 006 ga yozasizlar. Telegramdan statsiyalar chiqadi. Telegramda chiqam. Xo'sh, akalar, kapitallar sotiladi. 4 ta moda, bitta nar. 3 ta modaning narxi 500 ming so'mdan, nardi narxi ham 500 ming so'm, bitta moda turib 800 ming so'm. Bo'ladigan narxi 800 ming so'm ekan. Undan o'g'lanib bo'ladigan narxi 500 ming so'm. U orqada turibdi. Mana burchak o'tyapti. O'shanisi dumuk, kurroq, kul turibdi. O'shanisi 800 ming dedi. Kapitallar uchirilmagan Andijonda maqsad sotish akalar. Misol $100 bunday narx qo'yilmadi. Shunday plus yo'qotish kerak, kapitallar o'sha sotish kerak ekanda. Tashab qo'yib xolaganda sotish emas. Shunday pul zaril, shunday sotish kerak. Qiziqqanlar uchun aloqaga chiqinglar akalar. Telefon nomerini yozib qo'yaman, rossiyskiy nomer. Agar sotilgandan keyin olib qo'yishim mumkin. Telegramda Ahmadjon deb kanalimiz bor. O'tmaganlar bo'lsa o'tib qo'yinglar. Akalar sog' bo'linglar.